Hazır şeyde köçe şıpırsa şıpırmıyordur, hasiyeye var şıpır uğradı. Şeyde mallı tayini tart, siz tartmıyordur, akı var çoşkan tayini tart uğradı. Şeyde mallı tayini tart, yine dünya falan yapırsa, yine çıkıp alıp, ozca takvalarla fikirini bildirip koyar. Yürüyorsan kul bulu belki okumasın. Kul bulasın okumasın. Kimlerge der yok muydu? Musafir mardikorlar. Axir şular emas mı? Kimi kır kalbi poklar. Men ham oddiy musafir halol mehnatga tayyorman. Shu ham ishmi deb kuligan odamlarga hayronman. Xudo bersa bir chimdim shunisiga xursandman. Boy bo'lib nolib yurgan odamlarga hayronman. Dunyo asli xop qiziq, bir kun shodlik, bir kun g'am, ming shukr, ming bor shukr. Bor mening otam, onam. Ota-ona asl baxt, lek yuragi vayronman. Vatan gado deb yozgan odamlarga hayronman. Mayli, mayli biz kambag'al dunyoda siz boy bo'lib yashang. Lek kulmang ustimizdan. Siz ham odamga o'xshang. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. U ketardi ich etin yeb ming entikib bo'zlab ketar. Ota-ona yoru jigar qo'ni qo'shni xayrlashsa, to manziliga yetgunicha bildirmasdan yig'lab ketar. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. Sochilgan rizq nasibasini termoq bo'lib izlab ketar. Uning dardi kulgu emas, yoki kayfu safo hammas. U oilasini to'q tutmoqni o'z maqsad deb ko'zlab ketar. Biz qaydanam bilardik musofirning alamini. Yor vasligi to'ymasidan yurak bag'rini tuzlab ketar. Beshikdagi bolasining diydorini zo'r sog'inib, o'z-o'ziga orzularini armon bilib so'zlab ketar. Biz qaydanam bilardik musofir. O'zim ham qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchabiyman. Yordam so'rayveraman. Bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. O'zim balamni tengdoshlariga qo'shilib chopqillab yurishini shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan. Borishga imkonimiz yo'q. Nechinayam to'xtatmanglar, to'xtatsalaring ahvol yana ham og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya meni. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazas qochyapti hozirgi kunda. Xudoja bolamni tortib olmadiyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapimni. Har doim qilganimda aytaman.